Hammamiz erta tongdan ishga, o'qishga, davlat xizmatlariga yoki boshqa ishlarni tezroq bajarish maqsadi bilan shoshilamiz. Lekin yo'ldagi tirbandliklar, shoshib yo'l chetiga, ayniqsa ta'lim muassasalari oldiga betartib qo'yib ketilgan mashinalarning harakat oqimiga xalaqit berayotgani barchamizning dilimizni qira qiladi. Shularni ham televizorda ko'rsatisharmikan, ularga chora ko'rilarmikan deb o'ylayotgan hamyurtlarimizning fikrlariga javoban mavzuni o'rganishga harakat qildik. Biz poytaxtimizning Chilonzor tumanidamiz. Bu ko'chada shifoxonalar, bank, turli korxona va tashkilotlar, ta'lim muassasalari joylashgan. Tumandagi ko'chalarda harakat ko'pligi sabab ko'prik ham o'rnatilgan. Shunday bo'lsa-da fuqarolar tomonidan transport vositalarining yo'l yoqasi va belgilanmagan joylarda qoldirilishi sababli yo'l qatnovi qismida tirbandliklar vujudga kelib, transport vositalarining harakatlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Mana bu yo'l o'zi tor. Juda ko'p mashinalar o'tadi bu yerdan-da. Ertalab kelganimizda ham, ishga ketayotgan paytimizda ham uch qator bo'lib turadi-da, mashinalar to'xtab kutib turishadi. Yo'da mashinalarning yurishiga ham joy yo'q bo'ladi. Mashina to'xtatishga ham, taksilarni to'xtatishga ham iloji bo'lmay qoladi. Har kuni men asabim buzilib, o'sha yerdagilarga aytaman, to'xtagan mashinalarga qarab borib turinglar, baraka topkirlar. Juda opasni turibsizlar bu yerda deb nima qilamiz, zamichanga beramiz, baribir ham har kuni shu ahvol. Mashina minib keladigan talabalarimiz ham bor. Yoki bo'lmasa talabalari metro juda yaxshi. Eng qulay transport, men o'ylaymanki, bu metro deb bilaman. Metroda talabalarimiz kelib ketishda o'shandan foydalansa yaxshi bo'lardi-da. Hech e'tirozim yo'q talabalar mashina minishiga. Lekin mashina qo'yadigan joy xalaqit beradigan bo'lsa, undan ko'ra voz kechib metroda kelgan yaxshi deb bilaman. Biz Toshkent pedagogika universiteti oldidamiz. Universitetdan chiqayotgan talaba va o'qituvchilarning aytishicha, ushbu avtomobillar o'qituvchi va talabalar tomonidan qo'yib ketilgan. Agar bu rost bo'lsa, oliy o'quv yurti ichida yoki yo'lning narigi betida avtoturargoh bo'lishiga qaramay, ularning bu yerga avtomobillarini qo'yishga nima sabab bo'lmoqda? Eski kirish joyiga mashina qo'yish mumkinmi? Na, mumkin emas emas, endi bu yerda Men dars tushib keldim. Kechki qolganmi yo'q hali? Yo'q, hali. Nechada boshlanadi darsingiz? 1:40 da. Hali vaqtingiz bormi o'tirib qo'yish? Bor. To'g'ri emas endi. Tasvirlarda ko'rib turganingizdek, bu yerda turgan ichki ishlar xodimini mensimay, boshqa transport vositalariga xalaqit berib, bemalol to'xtayotganlar ham topilmoqda. Qo'pol ravishda mana bunday qo'yish kerak emas bu holatda, mana ko'rib turganingizdek. Stenka bor, o'quvchilar va o'qituvchilar uchun qo'yilgan va hokazo, boshqalarga ham mumkin qo'yishga. Lekin bu holatda qo'yadigan bo'lsa, mumkin emas. Shularga mana hozir yo'lni 1 2-chi qatnov qismiga qo'ygan mana Tiko rusumli 01-952 MA'ga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdim, ya'ni avtoulovlarini yo'lning 2-chi qatnov qismiga qo'yish. Qolgan avtoulovga qasdan xalaqit beradi ishtirokchilarga. Shu sababli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Institut ro'parasiga qo'yishdan maqsad nima? Shofir bilan gaplashsam mumkinmi? Bir joyi o'qacha o'shanga shu yerda turib 2 minut nima qildik-da? Mana siz ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, uzrli. Qonun doirasida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, sizga protokol tuzamiz. Tushundira oldimmi? Noto'g'ri qo'yish yoki yo'l harakat qoidasining to'xtashi, to'xtab turish qoidasini buzgan haydovchilarga yoki bekatlarga, transport vositasini qo'ygan haydovchilarga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgar to'g'risidagi 108 prim 6 moddasidan chora ko'riladi. Eng kam oshig'ining 3 barobar miqdori jarima jazosi tashkil qiladi. Talabalar chiqadigan yo'l, yo'lga qo'yib ketgansiz. Mumkinmi shunaqa qo'yish? Bu yerda qo'yish mumkin, mumkin emasligini yozib qo'ygan bo'lsa qo'yardi.
Haydovchilarning e'tirozi ham bir tomondan to'g'ri, chunki yo'l chetida 327, ya'ni to'xtash taqiqlangan yo'l belgisi o'rnatilmagan. Shunday ekan, bu yerdagi tartibsizliklarning oldini olishga ming harakat qilinmasin, baribir natija bermaydi. Bu bo'yicha anaqaga ham harakat xavfsizligi ham yozdik, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga ham kerakli nima organlarga murojaat qildik. Shu bo'yicha har doim ishlab kelyapmiz. Shu bo'yicha ozgina chorasi bo'lyapti, baribir bularga qanaqadir qat'iy chora ko'rmasa bo'lmaydi. Shunaqa tirbandli Toshkentda bir 7-8 shunaqa joyi bor jamoat transporti. Bemalol bular ishlamaydi, yana interval uzayadi. Kerak bo'lsa mashinaga znak qo'yib, kamera qo'yish kerak. Kamera qo'yib chorasini ko'rish kerak. Xulosa o'rnida aytmoqchimiz, haydovchilarimiz yo'l harakati qoidalariga rioya qilishsa, belgilarga amal qilib to'xtashsa, yo'ldagi tirbandliklarning oldi olinardi. Shuningdek, ularning jarima to'lashlariga yoki bo'lmasa, avtomobillarini vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yilishiga hojat qolmasdi. Gulnora Qoraboyeva, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.